گرین فورد با ماشاءالله قمان با دیگه یعنی حقیقی تازه است. هش نواس آیان هم مزاق باقا جون چنو دام اوت یعنی نواس یه بچیه باش خواسته باشی دخشه همه گه سلام علیکم حرمت لیک یوتیوب تماشا بیلر هم ده برکه بازار یوتیوب گرنین اشه دی آبوناشلر ده منه بگیم بس فراوانه بلایت ده اوچ کوپیک تو منه پیچای محله سیگمز آبوناشلر هم ساتولی دیگه حقیق زاد تا نواس همز بار منه جایدن نواس همز تازه لر بار شده است یازور معلوماتونه بیرمز خب بگیم 6 avgust hafta kuniga seshanba biz haqiqiy arzonchini topdik assalomu alaykum Ilyorjon yaxshimisiz sog'ingiz yaxshimi salomga kelib oldingizmi ha rahmat obunachilarimizga rahmat kattakon bu ovulda hamma biladi biz obunachilarimiz mana ko'rgansizlar obunachilarimiz dahshat qilib ma'lumotlar berganmiz juda ko'pchilik bilan o'rganib ham ketgan bu yerda ha kelib ko'rib quryap kelmadi bittasi aka yashang ho'p endi Ilyorjondan mana obunachilarimiz arzon novoslarimiz bor shular sizlarga bittalab ma'lumotini beramiz Ilyorjon Hayır novoslar bular? Ular aka chirchiqdik aka. Hali tog'da yurgan novoslar, baquvat. Bo'sh yurgan mollar hammasi yaylov. Bo'ldi gap yo'q. 10 dona aka o'zi. Bir pachka. 10 dona. Bo'lmasa aka. Bir kishi shunday olib qo'yaveradi dori. Bu turgan joyimiz baland joy ekan. Baland aka, baqpastroq. Baqpast ekan. Shuning uchun past tashqariga olib chiqib ko'rsatamiz. Bo'ldi. Qani? Akalar 10 dona ekan, bir kishi 10 dona, bir pachka dozi. Pulini bo'sh yo'lida olib chiqariladi. Bo'ldi gap. Bitta bo'yini ko'raylik, metrimiz bormi? Metr bor aka. Qani? Akalar to'qol variantlarni yig'ibdiman ko'ryapsizlar. Uchalasini bitta naqd chiqaraveramiz aka. Bo'ldi gap yo'q. Qani? Bismillahir rohmanir rohim. Bo'ylari akalar bro. Bro 15 dan. 15 dan ekan bo'ldi. Anolari oshiq ham chiqadi-yu endi. Yaxshi. Uchovini bro 15 dan to'g'rimi? Metrdan naqd tushyapti. Bizda anonasi yo'q aka, bir eksent. Bo'ldi, bo'ldi. Qani? Boshlardik bo'lmasa. Xo'p, obunachilar boshlardi. Mickey Mouse-da bular. Tashqariga olib chiqib, keyin ko'ramiz. Qani? Bismillahir rohmanir rohim. To'qol varianti Mickey Mouse bular aka. Ha, 3 tada o'zi bular. Narisini olib chiqamiz. O'zini addenni ko'rishadi. Bo'ldi. Pullari yengil aka. Pul aka yo'lida aka. Bo'ldi. Xohlasa arzonida deydi-yu, eng arzonida. Eng arzonchi deymiz, qani? Narxlar eshitdim. Vallohi qarang aka. Stoykalarni ham olib qo'yinglar aka. Qani? Terisini ham ko'ringki. Bular o'zi yemga tayyor bo'lib qopdi. Ey, obori yemlaveradi aka bularni. Gap yo'q, yaxshi. Bular o'tali toza mollar aka bo'sh yurganda chunki bittasini sal ozroq tortingchi mana aka qani bittasini ho mana akalar vo malades mana aka bo'ylarini akalar birov 15 dan quyuq suyuq hisoblab yubordik endi yaxshi ko'rinyapti mollar qarang aka mollar aka bo'lasiz narxini aka ikkovini ham aytib qo'yamiz lekin uchovini bitta oladiganga uchovini bitta aytaman keyin bo'laveradi hozir mana bu ikkovini aytaymi aytib qo'yveringchi aka hali qochirmayman hop 10 nuch 12 ham demayman hop 12 millionmi 12 million so'mdan ikkalasi. Ikkovi ketdi aka. Yaxshi. Dastavkasi bor aka. Bo'ldi. Qani uchinchisini ham ko'raychi, keyin bitta quyuq suyuq qo'yaramiz. Bo'ldi. Bo'ldi aka, olib ko'ravering. Uchisi. Mickey Mouse. Kattaroq ekan ularga qaraganda. Simmentalga ham gibridda. Ha. O'zi bular tagi qayerdan kelgan? Qozog'istondagi aka mana. Belkalarini ko'ring. Ha. Bo'ldi, ko'rdim, ko'rdim. Hozir ulardan shunaqa Qozog'istondagida. Cho'y ham Qozog'istondagida aka. Bo'ldi aka. O'ziga necha beramiz aka? Ish qilib. O'ziga aka 12 yarim million. Qani? Bunday qaratingchi. Bu qarang. 12 million. Qancha kamita beramiz aka? Birinchi telefon qilganga arzonda, eng arzonda 12 million aka. Mashalloh. Ketdi. Dastavka ichida. Dastavkasi ichida. Ilyorjon, bitta bomba qilib, uchalasini qo'shib yuborsang, necha pul bo'ladi? Uchovini bitta olganga 3 ta to'qol boqaman deganiga aka. Puchqoy narxda ketdi, narxni endi. Bo'ladi 11 million. Kerak yo'q bizda. 11 million 700 mingdan ketdi. 11 million qo'yvoring. Yo'q, 11 millionga. O'zi foyda qilmaydi 11 millionga, to'g'risi. Bizga dunyo qolmaydi ozgina eng arzonda bo'lsin ozgina bo'lsin ha bo'ldi bo'lmasa 11 million 700 mingdan ketdi aka qayerni qilib berasiz yana yo'q hayrin deman o'zi hali 100 dan 200 dan o'tgim kelmayapti men ha bo'ldi gap yo'q olib ko'ravering bo'lmasa aka uchta zuvdarini tozasi haqiqiy 1 2 3 qani o'lchaychi bo'ylari akalar birov 20ga boryapti aka birov 18 dan to'g'rimi aka uchovini voh malades bizda hali 1 sant 2 santisiga yaxshi akalar birov 18 dan deyishyapti Vallohi ko'ring aka uchovini mana mana. Belda turgan joyda ko'ring bo'ylarini bunday. Haqiqatan chirchiq novoslar ha bular. Toza aka chirchiq aka 100 ta. O'zingiz olib keldingiz-a? O'zim keldim aka. Bo'ldi aka. 18 ta keldim, 8 ta o'zim baqqan olib qoldim. U tarafdagilarda? Ha, kichkinalarni. Qani, ketdik. Mana vallohi ko'ring. Xo'p, keyin o'rtadagisi o'sha hali o'lchagan. Obshi hisobda bu 4-inchisi bo'lyapti. Aha, obshi hisob 4-inchisi. Xo'p, bo'ylari akalar 120, 18 hisobladik. Yaxshi. Na gazi uzunagidan olmoqchi. Gazi o'ta uzun aka. Malades. Shunday olib borib yemlayman degan odamnikida. Bo'ynini ham ko'ring. Yaxshi. O'ziga naqd qo'yib yuboringchi bo'lmasa. O'ziga aka 12 million deyman aka. 12 million so'm. Yaxshi.
شناخت بود. حالا اون یکی هم اونش دیجیت کرده یک. من هم خوشم میگویم. ولی دننه. اون یکی میزنیم آوردن. اون یکی میزنیم برادر. بود دیگه پی. یکی انجام میگم. مال دو من کورم دی. گاز نیم کورسون. بوی نیم همه یکون. یه تنی. یکی میزنیم نواز یخ شناخت بود. این آبای یم لیم دیگه آدم مال. بود دیگه. آب کوری. زور نه بود. خب. اکلا کینگیسه. آب شخص آبتا. بیشینتیسه بولی. بیشینتیسه بود اکه. یخش. بیام یم که تیاره که نه؟ یم که تیاره که بیام. یه تیپ باز تکسه که من. وای من تیرس نگورم اونو. من تیرس نگورم. یوته. یوقاتیره. یوقاتیره. یخش. پلاری یخش خیلی دلیل آورد. منو نیست بدونیم از. من اکی دمیم که بیام. دوستم چیه؟ منو من اکی دمیم. آه. هیچ بار من. کنچ وقت بیارم. بزن زیت نسی. اگه ماشک ولی. چو چو. اون برد ما دم اگه. عمریم یکی بودم؟ چقدر نهبل آوردی؟ یه چیز میم؟ ها وابد. یه فنازوت داریم. یک کمی کم برد. اول دیگه. عمری هر مس. یول قبر کوش بیرد بود. هی دیگه. مال قرار کوش بیرد؟ کوش بیرسه مال دو برد. نمادر کوش کیت دوره ده؟ آیه. حالی تارچ میک. زور نه ولی. این یارزان دار زان نر. ماش تیاس کنیم که چیز چطور آمیز؟ مال قرار؟ زور گرفت. تیک گز دبی هکه؟ خب، اون اشلام، اوب شخص اوبتا اولتون چیز خیابته. یو، پلاسایی با. حقیقی. دلیار جان. یخش کرید آنوز. گفیو، گفیو. خرقز چه چیسته؟ اوب اشلام از منش نواز آگانه مزاق باقا. چون تنو دامود که نواز. یه بچی باش خواسته باشی دخشه. هنی مینگه خواستن چی؟ نه. هره پوچه؟ مقرم. بکیم شنه. تارتش مادم، اون اکی. اون اکی گیر. یا تارتش مادم. خلورسم. میرم تارتش میدن نرهیت هم اون اکی هر مزی گیت. ونیش دمیم. باش خاله ونیش هم دیات نمال. اون اکی هر مگی گیت دکه. اون اشلام تاسیا کیم بودادم زور نواز کیم. مال تیرسی نگوستم اون. اون مقرم. هرگز باش خواب دیدی؟ دلیار جان، ارزان تو دیلا خویدم. اون اکی دا خلورسه. خاطر جه. چهل اسی نبود تاگان اون اکی دن گیت د. خویستی وگه؟ آه. هریم با. آه بلو رادم. چون بود تو اون هلی، شتالی شغل نداشت کرست پیامس. بوده بوده. هیچی باره که خلوص هلی تاش تار است مز بزگی. اگه اوز گذاشت پاسه اون یکی بنم خوشه. خوشه دونه کی گیده؟ خوشه ده که تو راه. آه بوده بوده. مال دکاران تو چنون؟ ایلواز بوسه هش نکاسن یه غور این دکه. خلاص ده. اگه دوامی دوامی بولاد. انشالله. کتی. چه اسی؟ وح ماشاءالله. اگه گاز نگوری افسلام نه. باقامان دیزه توروی باقات هیرولا. آها. نیمیه. مالا دست بیام بیلی نگورم بیلی ن بیام او پلاسی کن بیام اکی بیلی نگورم بیلی ن گپریت کن آها بیل دیگه تلی نگورم سه زکه کی بوین دیگورم کنی هندله وای ماشاءالله دلیار جان بویلاره برو 18 دوری بزنیم آه بوی بروی گیرم دورم اونو زکه اونا لب لگی دورسن آه بروی گیرم دورم بود بوی بس بونی یه نتیجه خزختره آها خب میشم که بیام از بونا اجواب نرسن هر قوم دی آبتونی چاقی آبیام کارتن کی کم بیا؟ بو اکه باشکه چه بو اکه بو با قانون موز بلادم اونو. نه حالا سه. کنی بیک خدا میروسن چی؟ مال دو کنی؟ یخش. مال؟ آزو پیش کن پلاس آبلم بلل با قدیم بوسای او. اوه یکو. اگه خوب بشه. آه. نمک لام زاگه پول نه. پول نه که ازون چهارم دی ماشم امن. اون چهارم. اونو آزو اون کیکا کوشن گذاشته دیگه. بونس خوردی. لکن او بلام من یه لکیلا فرق وار تراز ده. آزه که چی اینه باش کدام اونو اینه نگورست دارم اونو هنچه که برم بود اتین چه دنیانه اتین چه روزان زیتام اونش تو متام اونش که خوش بیارستن اوت هیلکش میدی که اونش که اوتین بندم ه بود 100 میلیون 12 میلیون 900 میلیون 900 کیت ها بود یا یهش نه بود ارزیده که آواز ارزیده آبادم الی کی نه دمیدم آلو آها مال یهشی کندیده بله یافیم. اگه آبکوری، بونو کندرو اوجو آبول ده هاست. فقط وارد. یه بون مال دم ده کورون دم دی. آهوت که اینی کورون. ایت هدیو. یاس. گرین فورت با کمان دیگه اینی. عجیب تازه است. آبناش دارم از. مگرنه. ویدیویی آخر چه کوریلا؟ دو خالصا نخلاره. اوتا بومبا گه. چهام چاستن بر میلیون ارزا. کلام میگی. کنی کنی. بر امضا هست. این ارزان دادی دیو. فول واریانت. ماشاءالله. مگرام. ابو چهالی نقص خوب ده دلیار جان. آه یکی ابو مال دکارم. اش تکسی از چه خورین چی؟ شن همه جلوی خورین سین چی؟ اکیلا بزیاقان استان گه قرار قزل دارن که دیو. هر تو تازه قرار قزل دارن. بویا ویگی مدام آشک.
22 23 durum bo'yini. Qani ashkenni qayoringchi? Xo'p, akalar bo'ylari 1.20 plus turibdi. Novosimiz mana ko'ryapsizlar, tekis tepalari ham. Xo'p. Qani arqamni yo'q qo'yingchi. Xo'p. Malatsi. Nech kilo bor? 3 kg. 350 kilo yengil. Xotirjam, ha? Xotirjam. Puli nech pul ekan? Men o'zim bilib oldim, hisobim bor bunda. Bilasiz kerak bu yerda. Gapirinchi. Pul aka, aka yo'lida. Eng arzonida deydi-yu. Bitta narsa aytinchi, agar to'g'ri kelsa qolib ketsa qo'lga ko'taraman. 15 million aka. Gap yo'q. Olma gap. Telefon qilganiga xayri bor birinchisiga. Arqamni qo'yinchi. Akalar 15 millionga Green Fortman ko'ryapsizlar. Haqiqiy. Xayri bor birinchi telefon qilganiga. Nech pul xayri beramiz? O'ziga ham yo'q. Pichqay narsa ketdi. 14 million 700 ga. Lekin otaga o'zari. Mana qim oldi. Birov bermaydi 14 million turyapti. Hozir aka, o'zingiz bilasiz. Yo'q, yo'q, bilib yuribsiz. Chiqarib yuribsiz. Lekin arzon chiqdi. Men aka arzon olganman, arzon sotaman. Yashang. Shunaqadan ko'proq olib kelaverasiz. Davomiy bo'ladi aka, adolat. Bo'ldi aka, olib kirib qo'yaring. Egasi bu javob bo'ldi. Obshi hisobda 7 8 bo'lyaptimi bu? 8-inchisi aka bu. Gap yo'q. Yashang. Hoca aka, 9-chi 10-chi ha. Hoca akam keldi. Adashim. Aha, adash. Simental boqaman deganlariga aka. Aha. 100ga 100 qonni ham tekshirtiraverasiz. Simental aka mana sizga. Bo'ldi, gap yo'q. Javob 1.20 dan oshiq aka. Ha, 1.25 desangiz ham bo'laveradi. Lekin bitta orqasini bilib qo'ying. Qani? Oldimda orqalar korpusini ko'rsating, oldim. O'ta zo'r narsa aka. Malades. Keyo, putini ko'rsating, oyoqlarini. Bu ham nimaniki Toshkentdagi? Ha, aka Chirchiqdagi ikko bir kishi nima ola aka? Bitlar yomon qo'shyaptida. Molni qarang aka. Hali bu qovoqchilar qilyapmiz-ku kirib. Yomon qo'shyapti mana shu. Bilgan bilyapti. Bitta odam olib qo'yadigan ekan. Aha. Putini qarang mol. Ikkovini ham deb ko'ring. Akalar bular haqiqiy zot novosda o'zi ham. Oyoqlarini ko'rsating aka, birinchi o'rinda putini o'zi aytadi aka. Mol qanaqaligini. Mol aka yo'lida, narxi ham yo'lida aka bular. Nech million qo'yib beramiz bularni? 15 million demayman hoj aka. Xo'p. 14.5 ham demayman. Nech 14 million. 14 million aka. 14 million. Ketdik u yerga aka. Ekoni hamda ko'rsating aka yaxshilab. Obunachilar, bu novoslar ancha katta bo'lgan novoslar bilasizlar. Tonna olib oladi aka, baxsa olasiz. Oga odamlar rahmatini aytyapti aka o'zi. Yaxshi. Hali bir simental chiqdik Namanganga, buni eshitdim. Ha, aka. Bo'ldi. Shu aka o'zi ko'rsa ham qo'yish mumkin. Bo'ldi. Molni qarang aka. Aka, bo'lsa 28 qancha o'tib berasiz? Xayri bor aka. Aytib qo'yamiz, o'zlarga aytamizmi? Aytamiz aka biz. Ayting. Ketdi pichqoy narxda. So'ragan narxda. Bo'lmasa 13 million 700 ming deymiroymi? 13 million 700 mingga ketdi aka. Hali ortishni tortish kerak yo'q. Bo'ldi. Molni o'zi aytadi o'zi aka. Akalar. Molni hali ko'rib yurgan odam aytadi aka. Bo'yi 1.20 dan oshiq. 20 plus aka. Joy bo'lsa ham 300 kilo abadi. Bo'ldi gap. Bular rosa qo'shilgan onasi kelibdilar aka. Aka molla charchoqda turibdi xolos prosta. Bo'ldi. Charchoqda. Molla o'g'il kuni kelgan. Aha. Molla qarang aka. Ushbu bilan oxirgisimi? Oxirisi aka. Xo'p, milliyorjon bo'lmasa quyuq suv. 10-10 bitta olganga ham aka. Aha. Chiroq narxi quyuq. O'sha aytgan narxlaringizni qo'shib chiqdingiz hozir? Qo'shib chiqdim. Xo'p. Qancha? O'shanda aka to'xtagan 12 million 600 ming. Xo'p. Qancha qilib beramiz? Xayri bor aka. Gapiring. Shu bir pachkani olib baqaman deganiga aka 12.5 milliondan ketdi. 12.5 million so'mdan naqd qo'yib berishyapti. Ketdi aka. Soni 15 lik ham ichida 14 lik ham hammasi aka. Soni 10 tamidi? 10 ta aka o'zi. Bir kishi nima ola? Bir kishi nima ola aka? Aka molla arziydi, o'ta tani tozalar ekan molla. Bo'ldi, bo'ldi. O'tali oyoqlari ham kelgan, hamma yo'q butun molla butun. Ya o'zi ko'rdi, butun molla yaxshi. Bo'lmasa aka YouTube ga qo'yaylik aka. Egasi yetib borsin. Yebichlar tekshirilgan. Yebichi garantiya tekshirilgan, xotirjam. Bo'ldi gap. YouTube ga qo'yaylik, egasi borsin. Loyim olgan ham, sotgan ham, aka, barakasini bersin. Like bosaversin. Bo'ldi gap.